Assalomu alaykum, aziz va muhtaram futbol ishqibozlari. Futbol bo'yicha o'smirlar o'rtasidagi Osiyo Kubogi bahslarini katta qiziqish bilan kuzatib borayotgan qadrli do'stlar. Albin Xibo 13. Yo'q, to'singa tegib qaytdi to'p. Qoyil. Do'stlar, 0-0. Endi yutishimiz kerak. Endi yutishimiz kerak. Zarba, gol! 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 1-0. Bu qanaqa zarba berdi, ha, qarang. Dahshat joylar. Bu ber. Zo'r. 1-1 vaziyat. Gol! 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 Aliyev. Chiroyli yakun. Rustamovdan zarba, gol! Gol, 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 gol! Qanday gol! Ajoyib. Shunchaki super ijro. Super. U yakunlandimi? Bugun guruhda birinchi o'rin masalasini Borishdi. Mana shunaqa.